Assalomu alaykum hurmatli guruhdoshlar, aka-ukalar, charchamayapsizlarmi? Shu sovuq olgandan qolgan mevalar. Qishda вообще shirin bo'lar ekan bu qulpini. Hatto cheres shirin. Katta hisobdan. Sovuq urgandan qo'y, bir hektarlarni urdi qisman. Kattaligini qarayman. Da hektar osti. Sovuq urgandan qo'ygan. 30% ni urgan. Mana bunaqalar bir xil joydan urib ketgan sovuq. Bular tozalab tashlaydi bolalar. Bu mevalar hali shu yerda turibdi, lekin katta bo'ladi. Вообще cheres yo'q katta. Mevasini qarang kattaligi. O'limdan katta. Mana sovuq urganlar mana bujimaga bir bo'lib qo'ygan. Yangi gullarni olibdi. Videosi Angliyada bizda ham virus to'g'ri bo'ldi. Qo'rqmaydi. Narxi ham osmon bo'lib ketdi вообще. Agrovolokno bilan yopilgandi hammasi. Qisman olgan sovuq. Ko'p emas. Mana rastin cheres shirin. Men bunaqa shirin bo'ladi deb o'ylamadim albiyonlar. Вообще cheres shirin. Bitta sovuq yesa shirin bo'lar ekanda bu. Narigacha qolgan 10 hektarda ham traktor motoblagini olyapti. Bu yerda ham sekin. Buga qolgan ko'chatni olib kelib ekanmiz. Ana bular qatorida. Bular ham chiroyli bo'lib qolgan o'zi. Mana bahorda juda zo'r bo'ladi. Motoblok. Ustini oldirib tashlayapman, u tagini buzib o'tirmayapti. Eski varianti bo'lsa, yangi variantga ketyapti. Ustini olyapti faqat. Mana eski material olingan joyi. 15 sm olsa yetadi. Shu motoblok 10 sm oladimi? Mana bu savdo yopdik agrovoloknolar bilan chiroyli qilib 2-3 kun mevalari başta turibdi-da 90% turibdi mana sovuq urmagan unaqa. Bitta ikkitasini uribdi. Hammasi mevasi turibdi. Agrovolokno ham ishlar ekan, 2 grasda olar ekanda, 2-3 ta. Undan tepasini ola olmaydi o'sha. Bu biz ham 4 gras sovuq bo'ldi. Bu qisman olgan mana. Mana ular sovuq urgan lekin. Bu yerda ham sovuq urganlar bor. Yerlar ham ko'chatlarni ekib qo'yganmiz. Qish bilan uxlab yotaveradi. Yerga ekib qo'ysangiz yerda yotaveradi. Sekin ildiz yurib turaveradi. Bahorga avj olishi yaxshi bo'ladi. Ko'chatchalarimiz. Bu holatda. Mana bu ko'chatlar ham Pashti noyabr 25gacha o'zi kun issiq beryapti o'zi bizda Angliyada. Barglariga uncha ta'sir urmagan sovuq. Motoblok haydayapti yer. Haydab olsak. Yaxshi bo'ladi. Bir marta qor yegandan keyin mana qulpinoylar вообще shirin bo'lar ekanda. Cheres shirin. Yozda bunaqa shirin bo'lmas albiyon. O'z tiliz yoradi endi. Endi bizga sinov bo'ldi. Ana oldingi yil qishda ko'rdik ozroq. Bu ko'chada ham bitta sovuq yesa shunday dahshat bo'lar ekan. Charchamanglar aka-ukalar, charchamanglar. Dehqon odam tinmaydi-da. Kun issiq bo'lsa, dehqonni ishi ochida yeradi. Mevasini qarang, to'sh. Yerlerde endi mana sovuq oldi. Baliklarni birinchi 70 kunlik baliklar o'zi birinchi bu sovuqqa bardoshni yo'qotadi. Mana shunaqa holatda kelgan albalar. Chunki Angliyaning ko'pchiga qaraganda sovuq, ancha sovuq. Hammasini o'rtasi turibdi. Chekalarni olgan sarg'aytib. Lekin holati yaxshi yomon emas. Charchamanglar aka-ukalar, charchamanglar.